Civaz Ya Garova. çotki aka uyatda endi mana bu yerda yozyapsiz aka siz yoz men qarang men uyalmayman aka siz 12 ming odamni ichida pul yo'q deb yozishga uyalmaysizmi qarindoshingiz o'tirib tomosha qilib o'tirgan bo'lishi mumkin shuncha odamni ichida yoki birinta og'ayiniz o'tirgan bo'lishi mumkin pul yo'q yo qutoq putoq bir bolalar yozyapsizlarku o'zlaringdan uyalmaysizlarmi hozir dadang ko'rib o'tirgan bo'lishi mumkin oldinlari dada bola seks ko'rganu shuni ko'rib o'tirgan bo'lishi mumkin dadang mana shu yerda прямой ko'rib o'tirgan bo'lishi mumkin har bolani yozishga uyalmaysanmi va onasi sizga men hayron qolaman yo banora бабуля три победа Давай, три хорошо, победа сэр. три победа Давай, давай. Go go бабуля Go. Давай. go kelib qoladi Сердо. sizga ham bizga ham kelib qoladi Все og'alar топаем. do'xti Топаем, bermaydi лайкин do'xti усу. bermaydi og'alar eng yomon narsa ichingdagi dushmanlaringda chetdan bergan udar chetdan bergan udar ta'sir qilmaydi o'zingni ichingda turib mana bu yoqda dushmanlik qilib turganlarniki yomon bo'ladi tog'alar kerak emas negativlik qilmanglar sizlar yutqazyapsizlar men yutqizsam sizlar ham yutqazyapsizlar chu yoqda men yutsam sizlar ham yutasizlar og'alar harakat qilish kerak mehnat podelitsiyalayk birikib sizlardan men oti dunyo so'ramayman faqat mehr og'alar faqat mehr ekranga to'xtovsiz mehr og'alar to'xtovsiz mehr ekranga mana shunday to'xtovsiz mehr bepul narsa layk qolgani ollohdan ketdik o'g'illar do'xti bermanglar бабуля как дела бабуля да нормально все нормально ребята лайки над стопом tiktokda qidirib ko'rsanglar feruz avazov deb poysk berib ko'rsanglar feruz akamni profili chiqadi o'sha feruz akamda nomeri turibdi zapravka qilib beradi ishonchli aldamaydi kirisalik qilmaydi umuman aldab yo birovni haqqini yeydigan odam emas u xuddi o'zimdek zo'r bola ana shunga bitta murojaat qilsanglar zapravka qilishni o'rgatadi sizlarga yo zapravka qilib beradi 2x ketdik давай qani bitta pobeda qilaylik qani biz ham bitta pobeda qilaylik odam bitta maza qilib yuborsin og'alar bitta maza qilib yuborsin og'alar bittadan gul og'alar bittadan gul bitta tirishib bitta harakat qilib ko'raylik bittadan tupursak buncha odam bittadan tupursa bitta odam cho'kib o'lib ketadi og'alar faqat o'zimizni kuchimizni o'zimiz his qilishimiz kerak ekranga layk ekranga layk to'xtovsiz поддержка layk поделиться layk поделиться 2x og'alar kim bor ketdi go ofat rahmat ofat kerak emas ofat kerak emas sen tiktokersan ofat sen donator emassan urma og'a urma urma og'a urma las vegas las vegas og'am aziz og'am salom alaykum salom alaykum 2x og'alar 2x давай urolmadi urolmadi og'alar urolmadi поддержка поддержка давай поддержка опа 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 bitta aziz og'am yo'qku qolganlar ham 2xda kim bor voy onalarnimsin birikmayapmizda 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 og'alar birikmayapmizda 2x kelgan paytda bir kishi ursa qolganlar qarab qolyaptida shaqillatib o'z o'zidan o'z o'zidan og'alar yordamga chiqaylik давай yordamga chiqaylik let's go lay og'alar lay hamma lay og'alar hamma lay ofat urmasin kerak emas qiz bola uni ham nimadir tashvishi bor u ofat donator emas ofat xuddi menday mana shu yerda 5 soatlab 4 soatlab tikayoqda o'tirib efir qilaydigan qiz u ofat urma ofat kerak emas kerak emas och qolib ketsam ham sikilib ketsam ham yutqizib omim chiqib ketsa ham urma ofat kerak emas hammalar atmosferani tushirmaymiz duximiz osmonchalik qo'lda ham mana shunday ochib o'tirsanglar bitta chelakni ham ko'tarolmaysizlar agar mush qilsanglar bizda hech kim buzolmaydi mush bilan harakat qilish kerak birikib arab qiz ham keldimi arab qiz ham keldimi u arab qiz ham keldimi do'ndiqcha ye arab qiz ham keldimi o'g'illar vuy qaniydi u qiz arab qiz ham keldimi o'g'illar arabistonlik qiz menga padar ko'rdimi ye arabiston бабуля как дела бабуля чё там да нормально нормально у бабули давай, все хорошо бабуля давай let's go бабуля let's go let's go let's go бабуля let's go katta bir bo'rondan katta bir onasini emsin udardan ruhiyatimiz mana egilmadikda egilgan odam singan odam sinib ketadi sinmadik harakat qildik mana g'alabalar ham boshlandi og'alar hammasi ollohdan hammasi ollohdan kimdirlar sababchi bo'ladi xolos let's go hammalar og'alar hammalar 5x ham oldik og'alar 5x ham oldik
Uçun ölge orta şeylik kanı şu babulyanı. Kurke de korta şeylik kanı babulyanı. Kurke de korta şeylik. Yenge ilge tansık ton teyirlemiz babulyanı kuşturan o kadar. Kettik! Babule! Taşşu! Babule bir atkuda babule? Moskvayı. Moskvayı? У тебе сколько лет? 31. 31. Бабуля, масакану бу. Утис бриошта. Ребята, 1-0 против максимально. Е, блядь. Утис бриошта, как мы ему бабуля дают по оголар. Е, бу, утис бриошта, как оголар бу. Е. Кеттек. Е, очень красивая девушка. Бабуля, нету, блядь, девушка. 31. Блядь, девушка. Девушка, сестра, мой сестра, блядь. Какой бабуля, блядь? Мин блядь, тинг башты. Фасадке болу, дуслар, фасадке болу, фасадке болу. Оголар, курныши, бабуля. Ошайды, какой сестра? Мин, ёшкина, бола, неварасыга ушиманы. Мин олды да, оголар. Ёшкина, неварасыга ушиманы, оголар. Бишик, скуд, бишик. Кыз бола, ясап таши япты, савап таши япты. Бабуля, карып копсам, деймен, оу. 2-0, 2-0, бабуля, 2-0, уже... Да ясно, 2-0, подожди. Это фору дали. Фору. Е, ты уже никто, бабуля. Е. Давай, принимай. Давай, давай, бабуля, давай. 3-0, урели, оголар. 3-0. Хамма лайк, оголар. Хамма лайк, оголар. Максимально лайк. Бошкемемиз, бошкемемиз, душманге унем. Бітта... Donator mı 35-inci leveldə bir bolo tizzami nimadir deb yozibdi qizchasiga. Qizcheng meni yaxshi ko'radi, foydasi yo'q. Сейчас будет хорошо, bir bolo show. Qizcheng meni yaxshi ko'radi. Sendan nima tolk? Ot qotag'i. Senda tolk yo'q. Hamma qizlar meniki ot qotag'i. Dalbayev. Chulpon bilan kelishib olganmiz. Chulponga yobrilari podarka uradi, chulpon meni boqadi o'g'ilar. Chulpon meni savremenni toychog'im bo'ladi o'g'ilar. Sizlar bilmaysizlar. Chulponga danat qilaveradi qo'ylar, qo'toq boshlar. Chulpon meni savremenni boyfriendim bo'ladi o'g'ilar. Sizlar tushunmaysizlar. Ko'pchilikka qiziq bo'ladi yana shu miyalaringda aylanadigan savolni men sizlarga aytaman. Bu inson donator degan so'zi ma'nosini ko'pchilik tushunmaydi. Donator mazza qiluvchi inson. Boy inson, u insonlar dunyoda faqat kayf qiladi. Mazza qiladi, battlni ko'radi, mazza qiladi, yutishni xohlaydigan insonlar xolos. Bular yoki unaqa nima? Bular ham bizda inson, prosta tak boy insonlar. Jonlari sog' bo'lsin. Shu insonlar bo'z biz mana shuni tilimiz bir qarish bo'lib sayraveramiz. Firdavs tog'am meni multimillioner tog'im. Akbar million! Insonlarga mendan 1 gram manfaat tegmasligi mumkin. Bular mazza qilganiga Kayf qilganiga rozi bu insonlar. Ketdik! Nima bo'lgan? Babula mingda qolib ketdi-yu babula. Babula mingda qolib ketdi-yu. Akbar tog'om, assalomu alaykum, Qurol tog'om meni. Babula 3-0. 3-0. Babula 3-0. 3-0, babula o'zi nikto. Sardor bilan. Акбар миллион! Мені миллиарды... Спасибо, Сардор, спасибо за игру. Окей, бабуля. Bye-bye. Давай, встретимся еще. Спасибо, хорошего вечера. Окей, окей, давай. Спасибо. Пока. Окей.